Ha, keyin nima bo'ldi? Ha, qancha, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Jigarim og'riyapti, jigar. Aroq ichib tursanmi? Ey. Har kuni ichyapman, qancha, foydasi bo'lmayapti baribir. Ha, o'lib ketmaysanmi? Ey, qaynota, mana yonimizdagi magazin bor-ku. Shunaqa narsalar arzon, yana bir narsa olsangiz bonusga qo'shib, bir ikkita narsa qo'shib ham beradi, qaynota. Yo, sen doim shunaqa arzon joylar topib yurasan. Qanaqa topib yurasan uni ya? Beshta bolangiz bo'lsa, beshta kreditingiz bo'lsa, hattoki ob havo bo'lib nafas olishingiz sekinlashadi, qaynota. Ha, qiyin, qiyin haqiqatdan. Ha, молодец, молодец. Qiz boshqa. Yo, ol qoshni. Aytmaysizmi? Uydan qoshiq olib chiq deb, qoshiq olib chiqardim, aka. Nonni zo'rg'a olib kelyapti, qoshiq qachon olib keladi? Dadasi, haydaysizmi? Ha, haydaymi? Mashinani. Mashinani? Mashinani haydaysiz. Hayda, hayda.